Bugungi mavzuyimiz maktabgacha ta'lim tashkilotlarida pedagogik faoliyatlarni loyihalashtirish deb nomlanadi va u quyidagi rejalarni o'z ichiga oladi. Pedagogik faoliyat haqida tushuncha, pedagogik faoliyat turlari, maktabgacha ta'lim tashkilotlaridagi pedagogik faoliyatlarni loyihalashtirishning o'ziga xos xususiyatlari. Demak, biz pedagogik faoliyat haqida tushunchaga ega bo'lishimiz lozim avvalambor. Pedagogik faoliyat bilamizki faoliyat ma'lum bir maqsadga qaratilgan faoliyat maqsadli harakat natijasi hisoblanadi. A pedagogik faoliyat esa aynan maktabgacha ta'lim tashkilotlari uchun bo'lajak tarbiyachilarda MTTda olib boriladigan barcha ta'lim tarbiyaviy ishlarni samarali tashkil etishga qaratilgan faoliyatni nazarda tutiladi va bu pedagogik faoliyat tushunchasi bo'lib izohlanadi. Maktabgacha ta'lim tashkilotlarida bolalar hayotini tashkil etishni quyidagi tamoyillar mavjud va biz ularda loyihalashtirish jarayonida quyidagi tamoyillardan foydalanamiz. Har bir yosh guruhida bolalarni jamoatchilik ruhida tarbiyalash va ularning har tomonlama rivojlanishini ta'minlaydigan bir xil shart-sharoitlar yaratishdir. Va bolalarni yosh guruhlariga taqsimlashda har bir guruhga faqat bir xil yoshdagi bolalarni tanlash va shunga qarab ta'lim tarbiya jarayonini tashkil etishdir. Keyingisi, bolalarning har xil faoliyat bilan shug'ullanishlari va bir-birlari bilan muloqotga kirisha olishlari uchun zarur bo'lgan moddiy muhitni yaratib bera olishimiz va quyidagilarni ham mana shu turkumga kiritishimiz mumkin. Ta'lim tarbiya ishini tashkil etish shakllariga biz bolalarni turli xildagi faoliyat turlariga amalga oshiramiz. Birinchisi, mashg'ulotlarda ta'lim berish. Ijodiy va qoidali o'yinlar, bolalarning mustaqil faoliyatlari, ularning o'z mehnati va kattalar mehnati bilan tanishtirish, o'z-o'ziga xizmat qilish, sayrlar, gigiyenik tadbirlar orqali amalga oshiriladi. Ya'ni, bolalarning faoliyat turlari. Biz bilamizki, maktabgacha ta'lim tashkilotlarida bolalarga ta'lim tarbiya berishda asosiy faoliyat turi bu mashg'ulot deb ataladi. Mashg'ulotlarda bolalarga turli xildagi axborotlar, tabiat haqidagi bilimlar beriladi. Va ular ijodiy va qoidali o'yinlar asosida o'zlashtiriladi. Bola hayotining asosiy faoliyati o'yin deb hisoblanadigan bo'lsa, biz undan samarali foydalanishni o'z oldimizga maqsad qilib qo'yamiz va ularga ijodiy va qoidali o'yinlar asosida turli xildagi ma'lumotlarni o'rgatamiz. Ijodiy o'yinlarga nimalar misol bo'la oladi? Ya'ni biz tarbiyachi o'zi shaxsiy ijodiyligi orqali yaratadigan va ularni turli xildagi qoliplarga, qoidalarga amal qilmasdan amalga oshiriladigan o'yinlari bu ijodiy o'yinlar hisoblanadi. Qoidali o'yinlar esa ularda ma'lum bir qonun qoida asosida belgilangan vaqt, muddat asosida va hokazolar, ya'ni belgilangan muddat asosida amalga oshiriladigan o'yinlar bu qoidali o'yinlar. Uning albatta rejasi bor, biz rejadan chiqib ketish imkoniyatiga ega bo'lmaymiz. Ijodiy o'yinlar esa bundan mustasno, ya'ni tarbiyachi o'z holatda yaratsa ham bo'ladi, yoki bo'lmasam tarbiyalanuvchilarning istak-xohishiga binoan tashkil etilsa ham bo'ladi. Mana shu turlar orqali biz amalga oshiramiz. Bolalarning mustaqil faoliyati, ya'ni hozirgi kunda maktabgacha ta'lim tashkilotlarida 5 ta markaz o'z faoliyatini yuritadi. Va aynan bolalar qaysi markazda o'z faoliyatlarini yurita olishlari ularni o'z xohish istaklariga qo'yib beriladi. Ulardagi kimdir tabiat burchagida, kimdir nutq o'stirish burchagida, kimdir sport burchagida o'z faoliyatini olib borishi ularni mustaqil faoliyat orqali amalga oshiriladi. Bundan tashqari mashg'ulot jarayonlarida quyidagi vazifalar hal etiladi. Tevarak atrofdagi hayot va tabiat bilan tanishtiriladi. Nutq o'stiriladi. Savodga o'rgatiladi. Bundan tashqari matematika bilimlari beriladi. Jismoniy madaniyat, tasviriy faoliyatlardan foydalanadi. Xulosa qilib aytadigan bo'lsak, bolalar egallab olishi kerak bo'lgan bilim, malaka, ko'nikmalar hammasi ularni mana shu aynan mashg'ulot jarayonida amalga oshiriladi. Maktabgacha ta'lim tashkilotida biz samarali kun tartibini tuzish, loyihalashtirish jarayonida asosiy e'tiborimizni qaratadi. Ya'ni kunning birinchi qismida bolalarni qabul qilamiz, mustaqil faoliyat yuritamiz, o'yinlar, suhbat, ertalabki bilan tarbiyalar amalga oshiramiz va nonushtaga tayyorgarlik ko'ramiz. Mustaqil faoliyat o'yinlar bilan shug'ullanamiz. O'yinli ta'lim faoliyati, yuqorida aytganimizdek, bolalar o'ynab dunyoni o'rganadi va buni samarali tashkil etish ham aynan tarbiyachimiz zimmasiga yuklatiladi. Biz tushlikni ham aynan o'z vaqtida olib boramiz. Bu hammasi kunning birinchi qismidagi bolalarni faoliyat turlariga da amalga oshiriladi. Kunning ikkinchi qismida esa
kunduzgi uyqu, kechki soat va kechki sayr. Bolalar uchun kechki sayr juda ham muhim ahamiyatga ega bo'lib, u birinchi navbatda bolani chiniqtirishi, jismoniy tarafdan baquvvat qilishga yordam beradi va aynan sayr jarayonida bola ertalabki olgan faoliyatlardagi olgan bilimlarini bevosita tabiatda kuzatib, o'zlarini nazariy bilimlarni amaliy bilan amaliyotlar bilan qo'llay olish imkoniyatiga ega bo'lishadi. Bolalar maktabgacha ta'lim tashkilotlarida 9-12 soat bo'lishi kun tartibida belgilab qo'yilgan. Ya'ni undan ortiq ham yoki undan kam bo'lishi ham bola uchun salbiy ta'sir ko'rsatishi mumkin. Va bu yerda ko'rishingiz mumkin, ertalabki soatda nima ishlar qilinadi va qanday olib boriladi, hammasi keltirib o'tilgan. Biz mana shu mavzuimizdan xulosa qilib aytishimiz mumkinki, demak, maktabgacha ta'lim tashkilotlarida pedagogik faoliyatlarni amalga oshirishda har bir bolaning yosh xususiyatini, salohiyatini inobatga olgan holatda va davlat ta'lim standarti asosida qabul qilingan davlat talablari asosida olib borishimiz maqsadga muvofiqdir. Chunki ular har bitta bolani ham ma'nan, ham jismonan, ham ruhan jihatdan hisobga olgan holatda tashkil etilgan bo'ladi va kunni samarali tashkil qilishimiz bola uchun ham foydali natija ko'rsatadi.